Xudo bersa, shutib bersin-da. Berekeng, berekeng. Buni qarang ayna, buni. Buni qarang ayna. Ey, Kalxasabadda qovun tarvuz arzon bo'lsa, bizning konsertda 50 ta naushnik подарка. Yana o'ylaysizmi, meni beryapti. Men hayotda birovga bir narsa bermaganman. Buni Ava Mobile nima deydi? Magazini musofirlarga 50 ta naushnik просто так beryapti. Kelaverasizlar, Ava Mobile nomidan hayitlik, hayitingiz qutlu bo'lsin deb kelib edi. Musofirlar uchun dedi, berib ketdik. Endi eng qizig'i buni kelib Ava Mobiledan bir narsa xarid qilib olamiz demang. Ava Mobiledan чисто hayitlik buni получать qilish uchun, ya'ni juma kuni, Qurbon hayit kuni, birinchi hayit kuni 6 числа bo'ladi. Alibaba choyxonasiga kelasiz, просто так tarqatamiz. Shundaymi? Tamom. Borasiz o'zingiz ham? O'zim ham boraman. Laqay reperman, Allamurodovning konserti bo'ladi. Konserti, Boraman. o'yin kulgi, konsert Xursandchilik. Konsertday bo'lsin aynan. Takaygacha ziq bo'lasiz aynan. И eng qizig'i aynan metro Kotelnikidan shu jigarimiz telefon ochib, magazin ochibdi. Bir telefonni bir ko'rsatib keting mana. Sena просто бомба. Men nima deydi, yaxshi narsani ko'p maqtashni ham keragi yo'q. He. Nechinchi O'zi выход haq. Ayting-ku. Metro Kotelniki 6 выход, торговый центр Kalibri, ikkinchi etajga chiqqanda shu to'g'ri. Торговый центр bilan metroning o'rtasida 10 metr. Boshqa nima degani? Keng ayna telefoningizni yangilang. Xotinni ikkita qilgandan telefonni ikkita qilgan. Kutamiz aynan. Kelaverasizlar.